28 oktyabr 2018 yil. Nou Camp stadioni. Messi siz Barcelona, Ronaldo siz Real. Bu Real murabbiyi Lopetegi'ning so'nggi o'yini bo'lishi mumkin. 6-o'rindagi Real Madrid El Clasico'da qanday o'yin ko'rsatadi? Davomiy jarohatlardan keyin Barcelona tarkibi qay ko'rinishda bo'ladi? Benzema, Bale, Asensio, Iskolar gol ura olisharmikan? Barcelona himoyasida yana muammolar bo'ladimi? Hujum chizig'i El Clasico'da nimalarga qodir? Barcha savollarga 28-oktyabrdagi El Clasico'dan javob topamiz. Barcelona, Real Madrid. Siz kimga muxlislik qilasiz?